Mabodo enasi tug'gan sog'liq eshitib bo'lsa, xafa bo'lmasin. Tog'a, 2 million 800 mingdan hozir enadan tug'ilgan qo'y ham 2 million 600 bo'lyapti. Siz hozir 2 million 600 ming so'mdan 39 bering deb ezgilar boshqa narsa qilishni kerak yo'q. Gap yo'q, Nima baraka bo'lsa toping. 3,5 milliondan kelib qo'lda ushlashga deb bo'lsa, hammasini bir joyga olaman desa, yana xayrini qilib beraman. Videoda o'zida xayrini qiling bitta, tog'a. Ha, 34 dan bir joyga bo'lsa hammasini. 3 million 400 mingdan. Ha, bir joyga Gap bo'lsa yo'q. olishsin. Hurmatli obunachilar, mana sizga foyda qiladigani, mana sizga arzon joyda, mana sizga оптом joyi. Men kundan kunga qimmatlaydi qo'y desam, Bahramjon. qilaveryaptilar. Oxirida men blogerchilik tashlab turib qo'ypurishlik qilib beraman demang. Shu ishni qilaman, tog'a, sizdan olib ketib, o'zim sotaveraman shekilli. Hurmatli obunachilar, 3 million 100 ming so'mdan оптом narxi. Akalar, ukalar, 3 million 100 mingdan 4 oylik plyusdagi qo'chqor ham, sovliq ham. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa yana yiriklarini video съёмка sini olishda davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, qadrli Saroy chorva kanalining muntazam kuzatuvchilari. Hurmatli obunachilar, Saroy chorva kanalida shunaqa arzonlari, shunaqa zo'rlarini sizga tuhfa qilyapmiz. Hurmatli obunachilar, ko'z bilan ko'rib, quloq bilan eshitmaydigan darajada arzonlari chiqdi. Akalar, biz bugun yana o'sha arzonchi, оптом chi bo'lib tanilgan, o'sha top 5 talikda turadigan yirik savdogarlardan Sharifjon tog'ani qo'yimlardan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahramjon, tuzukmisiz? Assalomu. Charchamassiz, yuribsizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Siqila bilan charchamang. Rahmat, o'zingizdan. Sekin, Xudoga shukr. Yangi partiyalar, xudo xohlasa. Allohim yetkazganiga. Arzonidan arzonlari. Ey, bugunmi bir bomba bo'ladi. Yo'q, a? Ha. Bomba, mana oxirgi safar ham yorib yubordingiz, tog'a. To'g'risida. Mana 4 millionni pastidan, anday. Ha. Eng pasti 2 million 600 gacha qo'y chiqarib beraman bugun. Menga qarang, siz har safar shunaqa qilyapsiz. Odamlar hayron qolyapti. Bular qo'yni o'g'irlab kelyaptimi degan fikrga borib qolyapti. Yo'q, ammo lekin prang mirang emas, bu haqiqat bor narsa. Просмотр uchun emasdik bizniki. Ha, просмотр uchun emas. Biz ham Gap olib yo'q. kelamiz, sotamiz. Ozgina, ozgina. Ozgina, Ha, ko'p emas. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Sharifjon tog'ani savdoda necha yillik tajribalari bor. Akalar o'sha yengil yengil qo'yib sotib shu yergacha keldilar, yana дальше ketadilar, xudo xolasa. Alloh nasib Sharifjon qilsin. tog'adan laykni bosib, kommentni yozib, arzonini kutinglasizlar, qo'llab-quvvatlanglar, xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Bozorda ham o'zlarini o'rnilarini egallagandilar. Kanallarda ham o'z o'rnilari bor. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, arzon sotish bo'yicha tog'aga teng keladigani yo'q hozirgi kunda. Sharifjon tog'a, birinchi partiyaga son nechta? Bu 30 ta xolos. 30 ta xolos. Ha. Hurmatli obunachilar, 30 ta xolos deydilar. Ikkita xonadonni, ikkita qo'rasini to'ldiradi bu ham. Ozgina emas. Tog'a yuzlab, 200 lab, 300 lab, minglab qo'ylarni chiqarib, bu 30 ta qo'y ozgina ko'rinadi tog'aga. Tog'a, yoshligi necha oylik? 6 oylik. Bir dona 6 oylik. sog'lig'i ham bor. Bir dona Mana shu sog'lig'i Ha, urg'achisi. mana hurmatli Mana obunachilar, shu urg'ochi mana. Mana. Xudo xohlasa Ana urg'ochisi shu urg'ochi. yaxshi. Eng asosiysi, bu urg'ochini birinchi bolasini o'zingiz olasiz. Ha. Yosh oyligi necha oylik dedik, tog'a? 6 oylik, 6 oylik. 6 oylik. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, oyoq qo'li uzun. Sharifjon tog'a, bu qayda qo'yi? Qirg'iz. Qirg'izistonni qo'yi. O'zi Qirg'izistonni qo'yini olib ketayotganlar o'zi sizdan bilib, o'zi rahmat aytishyapti. Xudoga shukr, rahmat. Kanalda ham birorta negativ bo'lgani yo'q, Xudoga shukr. Ya, Allohim Chunki yetkazganiga shukr. negativ qiladigan so'z aytmayapmiz, negativ asosiysi narx bo'ladi negativ. Shu. Ha, negativlar narxiga negativ bo'lishadi. To'ppa Qo'ylarda sifat simpati zo'r. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, tog'adan qo'ya oling, baraka topasiz. Tog'adan qo'ya olsangiz, mana bunaqa yeyish ichishi удар. O, qornini qaranglar, hurmatli obunachilar. Yemasa ichmasa bunaqa chiqmaydi. Yana kafolati bor, tog'a. Ha, yemasa ichmasa- sog'lik salomatligiga. Bir hafta. Ha. Lekin bo'ktirib qo'yishmasin, ichini o'tkazib qo'yishmasin. Oyoq oyog'ini sindirib netib qo'yishmasin. Ha, Ha. sindirib qo'yishmasin. Lekin jon Allohniki. Jon Allohniki. To'g'ri Hamma gap yo'lamiz gapirishgan. aytyapmiz, yashang. Tog'a, necha pul qo'yamiz endi bularni? Ey, menga qarang, Bahramjon. Hop. 4 milliondan pastda qo'yaman dedim. 4 millionda pastda dedingiz. Ha. Ha. Buni 4 sentga 42, 43 deb turib bir soat yo'rash kerak yo'q-da. Ha. Bu narsani 38 dan bo'lsa bir joyga olishsin. 3 million 800 dan. 3 million 800 dan. Siz har safar kelganda meni ham hayratlantirib qo'yasiz, men ham o'ylanib qolyapman. Lekin yana kelib turib hammasini bir joyga olaman deb turib qo'limni siqsin, yana ham qo'y, yo'l qo'yib beraman. Yana o'tadigan joyi bor. Yana ham qo'yib beraman. Voy, gap yo'q, hurmatli obunachilar. Bir joyga olishsa. Qo'yda sifat sortiga e'tibor bering. Ana undan keyin narxini bir solishtirib ko'ring boshqa kanallar bilan, bozorlar bilan, hurmatli obunachilar. Bizadan laykni bosib qo'ying. 4 million so'm sotilayotgan eng kami, eng kichkina narx 4 million so'm. Bu yerda hammasinin narxi 3 million 800 dan hammasini bir joyga olaman deng. Yana o'tadigan joy bor deyaptilar, a tog'a. O'tadigan Ha? joyi bor. Gap yo'q. Доставка si qayergacha, tog'a? Samarqandgacha. Samarqandgacha бесплатно qilib yetkazib Бесплатно beriladi. qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, bu xonadoningizga yetib borish narxi. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib turing. Tog'a, eng arzoni nechi pul qo'yamiz? Bugun 2 million 600 gacha qo'yib beraman. 2 million 600 dan, ha? Lekin uni Hazillashmang. nabodonda enasi tug'gan sog'liq eshitib bo'lsa, xafa bo'lmasin. Tog'a, 2 million 800 mingdan hozir enadan tug'ilgan qo'y ham 2 million 600 bo'lyapti. Siz hozir 2 million 600 ming so'mdan qo'zilarimni qo'yib beraman. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 2 million 600 mingdan ham chiqadi. Videoni oxirigacha ko'ring. Narxlar bugun вообще bomba bo'ladi. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa ikkinchi partiyamizga ham xonadoningizga boradi-yu, boquvni boshlaydiganlari chiqdi. Sharifjon tog'a, soni nechta ikkinchi partiyaga? 16 ta bo'lsa kerak. 16 bosh. Hurmatli obunachilar, bir пачка. Xudo xolasa bitta xonadonni qo'yxonasini to'ldiradi. Sharifjon tog'a, yosh oyligi qanaqa bo'lardi? Ularki 5 oylik. 5 oylik. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa 5 oylik qo'zi qo'chqor. Tog'a, hammasi qo'chqor ekan, ha, xudo xolasa. Ha, bir dona sog'lig'i bor buni ham. Bir dona sog'lig'i bor ekan, hurmatli obunachilar, buni ham. Akalar, ko'rib qo'yinglar, bular ham hammasi badani to'lgan, sutga to'ygan, oyoq qo'llari baquvvat. Akalar, bular bo'sh qop. Bularni xudo xolasa yaxshi yedirib, ichirib, to'ldirish kerak. Xudo xolasa to'ldirsangiz, akalar, yaxshi foyda qiladigan, yaxshi daromad qiladiganlari. Buni yeb ichishini qarang, buni sariqlarni yeb ichishini, hurmatli obunachilar. Tog'a, buni shishirib qo'ymaganmiz, nasos bo'lsa. Yo'q. Endi o'zi yeganda, bizda emas. Gap yo'q, baraka toping. Albatta hazil, hurmatli obunachilar. Tog'a, nechi pul qo'ydik bularni? Hey, bularnimi? 3,5dan berishaversin. 3 million 500 ming. Ha. Siz, tog'a, har doim bu narx men so'raydigan ham qilmayapsiz. Ya, Odamlar bozor qilmayapsan deb yuboryapti. Yo'q, endi bozor qilib, hayo qiladigan hozir yoshda emasmiz. Aslading. To'g'risimi? Gap yo'q, YouTube'da baraka toping. hammasi onlayn orqali bo'ladi-yu. Albatta. Ha, bunga 4 million bering, 39 bering deb ezgilar boshini saqlashni kerak yo'q. Gap yo'q, Nima baraka bo'lsa toping. 3,5 milliondan kelib qo'lda ushlashga deb bo'lsa, hammasini bir joyga olaman desa, yana xayrini qilib beraman. Videoda o'zida xayrini qiling bitta, tog'a. Ha, 34dan bir joyga bo'lsa hammasi. 3 million 400 mingdan. Ha, bir joyga Gap bo'lsa yo'q. olishsin. Hurmatli obunachilar, mana sizga foyda qiladigani, mana sizga arzon joyda, mana sizga оптом joyi. Hurmatli obunachilar, tog'amiz shu birinchi qo'llardan xudo xolasa olib keladilar. Kerak bo'lsa savdogarlar ham olib ketib foydalanyapti. Siz ham oling, boqing, foyda qiling yoki oling. Savdoda o'zingizni bir sinab ko'ring. Hurmatli obunachilar, olasiz, xudo xolasa foyda qilasiz. Akalar, ukalar, eng arzon joydan, eng оптом joydan video qilyapmiz. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib turinglar, akalar. Oldinda yana shunaqa arzonlari. Oldinda tog'a va'da qildilar 2 million 600 mingdan, tog'a. 2 million 600 mingdan ham qo'ylarim bor. Chiqarib beraman. Videoni oxirigacha ko'rib tursa Ha, bo'ldi. oxirigacha ko'rib turishsin. Bo'lsa xalqqa bo'lsin, bir maza qilsin. Gap yo'q, baraka toping. Tog'a, buni ham доставка sini Samarqandgacha qilib beramiz. Samarqandgacha qilib beraveraman. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bular ham vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha 8 ta viloyatga xonadoningizga yetkazib beriladi. Bittadan layk bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, yunga olib успеть qilingani videoga chiqayapti. Akalar, soni ko'p. Sharifjon tog'a, xudo xolasa bularning soni nechta? Ha, buni soni 30 ta. 30 bosh. Yosh variantlari ekan, ha? Ha, yosh. Ha, rosa o'zgaruvchan paytda, hurmatli obunachilar, arzimagan pulga olasiz, xudo xolasa bir oy ichida bular o'spirin paytida, qo'zidan qo'yga o'tayotgan paytida bular, hurmatli obunachilar, foydani zo'r beradi. Sharifjon tog'a, yosh oyligi qanaqa? Bularga mana shu 4 oy, 5 oy orasida. Lekin mana bular yeb ichishi yomon ekan, tog'a. Ha. Hey, hamma qo'ylaringda chiqqanda qonni semirib chiqib ketgan, hey. Bu nasoslagan yo'qmiz. Nima beryapsizlar bunga? Endi Shaydangi narsalarni yeyaptimi? Ha, Hammani mana shu qo'y yegan beradi. narsani yeyaptimi? Hurmatli obunachilar. Mana bitta narsasini aytmay, Hop. zangarisi bor, qo'chqor. Ha? Sarig'i bor, sog'liq. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, qiynalmasligingiz uchun mana sarig'i sovliq, zangorisi qo'chqor, mana sizga. Sovliq bu. Zo'ri. Oyoq qo'li ham uzun ekan, lekin tog'a, mana shuni bo'yni Ana. tomorlari ham yarashib turibdi. Mana Bunisi qo'chqor. Mana qo'chqor, hurmatli obunachilar. Mana. Bittadan laykni bosib qo'yinglar. Tog'a, necha oylikka beramiz bularni yosh oyligini? 4 oy, 4,5 oyda. 4 oy, 4,5 oyga, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, 4 oy, 4,5 oyga olasiz, xudo xolasa bular rosa o'spirin paytida. Buni olasiz, xudo xolasa xonadoningizga borganingizdan keyin rosa o'spirin paytida shunday bir oyda o'tkazsangiz bo'ladi. Bular 5 oy, 6 oyga o'tgandan keyin, hurmatli obunachilar, bo'y rosa o'sadi. Narxi ham zo'r o'sib qo'yadi. Tog'a, necha pul qo'ydik bularni? Hey, narigini hozir 3 million 400 qo'ydik. Оптом ga. Оптом ga. Ha. Bunday qilaylik. Ha. Buni qo'chqorni tanlab olsa 200 ming plusi bor. Hop, Sog'lig'ini tanlab olsa 100 ming plusi bor. Hop. O'shanda 3 million 400 dan bo'lyapti. Yo'q. 3 million 400 emasmi? Yo'q, he, оптом ga 31 dan. 3 million 100 mingdan, ha? 3 million 100 mingdan. Hurmatli obunachilar, to'g'risi men ko'z bilan ko'rib, quloq bilan eshityapman, lekin. Men tushunmay qolyapman-da, narx navolarga nima bo'lyapti? Men kundan kunga qimmatlaydi qo'ydi. Bahramjon? Arzonlataveryaptilar. Oxirida men blogerchilik tashlab turib qo'y purishlik qilib boraman demang. Shu ishni qilaman, tog'a, sizdan olib ketib o'zim sotaveraman shekilli. Hurmatli obunachilar, 3 million 100 ming so'mdan olibdim narxi. Akalar, ukalar, 3 million 100 mingdan 4 oylik plyusdagi qo'chqor ham, sovliq ham. Akalar, o'spirin paytida olinglar. 5 oyda o'zgarayotgan payti bo'ladi. O'sha o'zgarish payti sizda o'tadi. Narxlar 3 million 100 dan oldingizmi? 1 oydan keyin bo'ladi, narxi kamida 400 ming so'mdan tushadi. Yesa 100 minglik yeb ichadi, bo'lmasa 100 minglik ham yeb ichmaydi. Hurmatli obunachilar, imkoniyatdan foydalaning. Narxi arzon bo'ldi. Sharifjon tog'a narxlarni juda qulay qo'yyaptilar, akalar, ukalar. Xudo xolasa, men shaxsan o'zim ham shundan olaman deb plan qilib turibman. Narxi chunki juda ham qulay bo'ldi. Bittadan laykni bosing, tez aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Narxlar juda ham arzon bo'ldi. Tog'a, доставка si. Samarqandgacha. Otangga rahmat deb turib bitta layk bossin, yana ham arzonini chiqaraman hozir. Bundan ham arzoni bor, ha? Bundan ham arzonini chiqaraman. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib turing, arzonlari chiqyapti. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa eng arzonlari chiqdi. Yo'q, bundan ham yana arzoni bor. Shu tog'a odamni hayajonlangan, ha, hijolatga qo'yavermiz. Yo'q, yana bundan ham arzoni bor. Bundan ham arzoni bor. Ha, yana bitta partiyam Gap bor. yo'q, hurmatli obunachilar, mana sizga arzonlari. Tog'a, soni nechta? Buni soni 20 ta bo'lsa kerak, ha, 20 ta. 20 dona, hurmatli obunachilar. Buni bor-u, pensiyangizga yig'yapsizmi? Stipendiyaga yig'ayotgan studentlarni ham puli yetadigan darajada arzon. Ha, tog'a. Ha, bu arzoni. Gap yo'q. Yosh oyligi qanaqa, tog'a, bularni? Bularki mana shu 4 oylik, 3,5 oy, 4 oyta. 3 oydan Ora. 4 oygacha olasiz. Ha, Shashlik shu. ham kuymaydi, kabob ham kuymaydi, chiq ham kuymaydi. Va bitta Tiyanshani ham bor. Bir dona o Tiyanshan. Ikkita ekan, ikkita. Ikkita ekan, ha, ikkita ekan. O ikkita bo'ldi. Tog'a, necha pul qo'ydik bularni? Baribir hamma qo'yingizni yeb ichishi, sog'lik salomatlik kafolati bor. Ha, bor. Bor. Narx qiziq, hammaga narx qiziq. Uni qanchadan qo'ydim? Mana unimi 3 million 100 qo'ydik. 3 million 100 mi? 28 dan olishaversin buni. 3 million 800 dan. 2 million 800 dan olishaversin. 2 million 800 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, bu xonadoningizga yetkazib beriladigan narxi. Borgan sari narxlar tushib ketyapti, hurmatli obunachilar. Bu narxni ushlaylik, bittadan layk bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Mana bu qashqani qaranglar. Yeb ichishlari zo'r, xudo xolasa, hammasini yeb ichishiga, sog'lik salomatligiga kafolati bor. Siz buni olganingizdan keyin voy qimmat olib qo'ydim degan fikrga bormaysiz. Narxi o'ta arzon bo'ldi. И akalar, 100% sog'lom, bir hafta kafolati bor. Siz buni olib borganingizdan keyin pulingizga kuymaysiz, akalar. Muammosi bo'ladigan bo'lsa, pulingizni ham qaytarib berilaveradi, qo'yni ham almashtirib berilaveradi. Bittadan laykni bosing, tez aloqaga chiqing. Tog'a, buni ham sarig'i sovliq, mana zangorlari qo'chqor. Qo'chqor, ha. Gap yo'q. Xuddi Hurmatli shunday. obunachilar, bu 4-partiyamiz, 5-partiyamizga sizga va'da qilingan syurprizlar chiqadi. Hurmatli obunachilar, o'sha sizga va'da qilingan eng arzonlari, eng yoshlari chiqdi. Sharifjon tog'a, soni 5 ta ekan, ha? 5 dona. Gap yo'q. Yosh oyligi qanaqa? 2 oy o'tganmi? 3 oylik. 2,5 oy, 3 oyta. 2,5 oy, 3 oy, hurmatli obunachilar, xudo xolasa quruq yeyaptimi, tog'a, bular yeveradi, ha? Nima bersangiz. Hamma narsani yeydi. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Hozir. Nima bersangiz yeveradigan darajada ishtahalari zo'r, xudo xolasa. Tog'a, qancha dedingiz narxini? 2 million 600 dan bir joyga bo'lsa olishaversin. Qarab qo'ying-da, buni 4 ta soliq, bitta qo'chqorta o'zi ham. O'zini o'zi changitib yuradigan qo'chqori ham ichida deng. Ha, o'ziniki qo'chqor ham ichida. Buni yo'q. o'zi uylab qo'yganmiz, bo'ldi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bitta erkakka to'rtta xotin deydi-ku, xuddi o'sha holat mana sizga. 2 million 600 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, endi tug'ilgan bir kunlik qo'zichoqning narxi 2,5 million. Mana sizga 2-3 oylik qo'zi qo'chqor sovliqlar. Qo'chqorchani ushlab kelgin. 600 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Ey, Bahramjon, bu qo'zini qarab qo'ying-da, mana. Quloqni qarang. Voy voy. Mana quloqni qarang. Shalpon quloqda shuni aytishadi-da. Hurmatli obunachilar. Qo'chqor. Qulog'i uzunini qidirayotganingiz, mana sizga qulog'i uzuni. Hozir shunchalik katta bo'lganda вообще qulog'i bo'ladi. O yerga tegadigan bo'lib ketar ekan. Bittadan laykni bosing, tez aloqaga chiqing. 2 million 600 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Bir dona mana Tiyanshan zoti ham bor, hurmatli obunachilar. Mana sovliqni ichida. O bo'ynida tumorlari bilan, hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Bo'ldi, mayli, Bekzodjon yuraversin, yuraversin. Xo'p, hurmatli obunachilar, bu vodiy bo'ylab доставка si бесплатный, ha, tog'a? Ha, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab бесплатный, chunki buni foydasi kerak emas, hurmatli obunachilar. Obunachilar uchun mana bonus narxda qo'yamiz dedik. Mana sizga bir dona emas, просмотр uchun ham emas. Akalar, ukalar, ikkilanmang, telefon qiling. Narxi arzon bo'ldi. O'zini o'zi bemalol eplaydi.